Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, Bog'ot 22 avtosavdo kanalining obunachilari. Aziz yurtdoshlar, bugun 28 sentyabr 2025 yil. O'z ish faoliyatimizni boshlab oldik. Bu videomizda sizlarga faqat avtosalonimizdagi Cobalt avtomobillarimizni ko'rsatib, reklama qilib beramiz. Oxirigacha ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Hammalaringizni kutib qolamiz. Mashina olish niyatida yoki mashina sotish niyatida yurgan yurtdoshlarimizni hammalarini salonimizga taklif qilib qolamiz. Kelsangizlar, meshlaringiz sho'dan bitib ketadi, aziz yurtdoshlar. Mashina olamiz deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun naqd pul, kredit, barter asosida savdolarimiz mavjud. O'zlaringiz uchun qulay variantlarni tanlab savdolaringizni amalga oshirib ketsangizlar bo'ladi. Pastda nomer qo'yamiz, biza bilan bog'lanib aloqaga chiqib kelaverasiz, aziz yurtdoshlar. Hammalaringizni kutib qolamiz. Foydalanuvchi bratlarimiz ham shu yerda kelib mashinalarni oldi sotdi qilib, biza bilan hamkorlikda ishlasalar bo'ladi. Места larimiz keng, aziz yurtdoshlar. Kelaverasizlar, hammalaringizni kutib qolamiz. 24/7 xizmatdamiz. Bo'lmasam boshladik. Birinchi avtomobilimiz, shu to'rt avtomobilimizni aksiyada qo'yganmiz, aziz yurtdoshlar. Ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Cobalt avtomat 2021-2022 yil. Mashinamiz yurgan kilometri 27 ming kilometr, краска si 100% родной. Mashinamizda metan gazda установка qilinmagan, yumshoq balonlari tayyor. Benzinda haydalgan mashinamiz. Kuzovini ham ko'rishlaringiz mumkin. Umuman qirchiq, царапина, defektli joylari yo'q mashinamizda. Ideal состояние da. Mashinamiz bahosi, aziz yurtdoshlar, aksiyada 135 million so'm. Naqd pul, kredit, barter farq yo'q. 135 million so'm mashinamiz bahosi. Salon holatlarini ham ko'rib o'tsak, kuzatishlaringiz mumkin. O'zini yurgan пробег i mashinamiz 27 886 kilometr. O'zini родной чехол larida turibdi mashinamiz, tayyor holatda. Bahosini aytib o'tdim, aziz yurtdoshlar, 135 million so'm aksiyada turibdi mashinamiz. O'zining bahosi 139 million so'm edi. Kelaverasizlar, do'stlar. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt avtomat 2024 yil. Aksiyani bombasi qilib qo'yganmiz bu mashinamizni. 11 ming kilometr yurib turibdi. Metan gaz и yumshoq balonlar установка qilingan mashinamizga. Tayyor holatda. Краска si 100% родной. Hech qanday kuzovindan qirchiq, царапина, defektli joylari yo'q mashinamiz. Bemalol ustalarga ko'rsatib, tekshirtirib xarid qilaverasizlar, do'stlar. 2024 yil ishlab chiqarilgan avtomat коробка Cobaltimiz bahosi aksiya bahoda 155 million so'm. Naqd, barter, kredit farq yo'q, bahosi o'zgarmaydi. 155 million so'm mashinamiz bahosi. Kredit tortib oluvchi yurtdoshlarimiz 25 million so'm bilan kreditda chiqadi mashinamiz. Oylik to'lov 4 million 100 ming so'mdan 5 yil muddati. Salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Kuzatishlaringiz mumkin. Матовый bo'lib turibdi salon qismi. Mana o'zini yurgan пробег i mashinamiz 11 216 kilometr. O'zini родной чехол larida turibdi. Tayyor holatda mashinamiz. Bahosini ham aytib o'tdim, aziz yurtdoshlar. 155 million so'm. Kelaverasizlar. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt mexanika 2021-2022 yil. Mashinamiz 39 ming kilometr yurib turibdi. Metan gazli, yumshoq balonli установка qilingan. Tayyor holatda, краска si 100% родной mashinamizda. Ko'rib o'tamiz. Salon holatini ko'rsatib o'taman. Mashinamiz o'zining родной чехол larida turibdi. Ideal состояние da, teylari to'shalgan, 39 208 kilometr yurib turibdi mashinamiz. Teylari to'shalgan, poliklari tayyor. Ideal состояние da mashinamiz, 4 yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gazlar qo'yilgan. Ideal состояние da. Bahosini, aziz yurtdoshlar, aksiya bahoda, zo'r bahoda qo'yganmiz. 135 million so'm. Bemalol kelib xarid qilib ketaverasizlar. Hammalaringizni kutib qolamiz. Mashinamiz 28 million bilan kreditda chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 300 ming so'mdan 5 yil muddatda bo'ladi. Kelaverasiz, yurtdoshlar. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt avtomat коробка 2022 yil. Mashinamiz yurgan пробег i 64 ming kilometr. Metan gazlar установка qilingan, ikkinchi поколение. Краска si 100% родной. O'zining родной balonlarida haydalgan mashinamiz. Ideal состояние da. Salon holatini ko'rib o'tamiz. Kuzatishlaringiz mumkin. 65 ming kilometr ekan. O'zining родной чехол larida turibdi mashinamiz, tayyor holatda. Kuzovini ham ko'rsangiz, aziz yurtdoshlar, hech qanday qirchiq, царапина degan narsalar yo'q mashinamizda. Tayyor holatda. Bahosi, aziz yurtdoshlar, aksiyada 143 million so'm. Bemalol kelib xarid qilib ketaverasizlar. Kreditda oluvchi yurtdoshlarimiz 20 million oldindan to'lov bilan kreditda chiqadi. 3 million 300 ming so'mlik to'lovdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt, mexanika коробка, 2014 yil. 180 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Краска si крыло kapotida bor. Chap yon крыло и kapotda bor. Metan gazli установка qilingan, 4 yumshoq polli установка qilingan. Чехол полик tayyor mashinamizda. Bahosi 85 million so'm aytiladi. Naqd pul bo'lsa, ustida kelishib beriladi. Egalarini chaqiramiz, kelishtirib savdo qilib olaverasizlar, aziz yurtdoshlar. Ko'rib o'tamiz mashinamizni. Mashinamiz birinchi pozitsiyada bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Mana, чехол полик larni zo'rlaridan qo'yilgan. Ideal состояние da mashinamiz. Kuzovida ham hech qanday defektli joylari yo'q. Zo'r состояние da. Bemalol kelib xarid qilaverasiz. Navbatdagi avtomobilimiz Zeus цвет, mexanika коробка Cobaltimiz bo'ladi. 2023 yil ishlab chiqarilgan, 27 ming kilometr yo'l bosgan mashinamiz. Краска si 100% родной. Metan gazlar установка qilingan, salon holatlari ham ideal. Mana, o'zini родной чехол larida, uchta полик da dushalgan mashinamizda 27 ming kilometr yo'l bosgan. Zo'r состояние da mashinamiz. Kuzovini ham ko'rishlaringiz mumkin. Defektli joylari yo'q umuman. Zo'r состояние da. Bemalol ustalarda ko'rsatib, tekshirtirib xarid qilaverasizlar. 4 yumshoq polda qilgan mashinamizda metan gazlari tayyor, ideal состояние da. Navbatdagi avtomobilimiz 2022 yil ishlab chiqarilgan avtomat коробка Cobaltimiz bo'ladi. Mashinamiz bosib o'tgan пробег i 45 ming kilometr. Краска si 100% родной, metan gazlari tayyor. Bahosi 140 million so'm, aziz yurtdoshlar. Тонировка разрешения laridan muddati bor. Kuzatishlaringiz mumkin. Rollari cruise control qilingan, monitorlar установка qilingan, o'zining родной чехол larida evakor полик lar do'shalgan, teylari do'shalgan mashinamiz. Ideal состояние da. Kuzov holatini ham ko'rib o'tsak, kemis joylari yo'q mashinamizda umuman. Qirchiq, царапина topmaysizlar. Kuzov taraflama, har taraflama ideal состояние da mashinamiz. Bahosini aytdim, aziz yurtdoshlar, 140 million so'm, ustida kelishiladi. 22 million bilan kreditda chiqadi oldindan, oylik to'lov 3 million 700 ming so'mdan, 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz aksiyada qo'ygan avtomat коробка Cobaltimiz bo'ladi. 2021 yil ishlab chiqarilgan mashinamiz bosib o'tgan kilometri 87 ming kilometr, краска si 100% родной. Metan gaz, yumshoq polli установка qilingan. Tayyor holatda mashinamiz, bahosi 130 million so'm. Aksiyada. Naqd pul, kredit, barter asosida savdo qilaverasizlar. Bahosi o'zgarmaydi, 130 million so'm. Mana, mashinamiz yurgan пробег i, o'zining родной чехол larida, полик lari tayyor, ideal состояние da. Kuzov holatini ham ko'rib o'tamiz. Ideal состояние da mashinamiz. Bahosini aytib o'tdim, aziz yurtdoshlar. Oldindan 15 million bilan kreditda chiqadi. Oylik to'lov 3,5 milliondan, 5 yil muddati bo'ladi. Tiniq состояние da mashinamiz, bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Navbatdagi sizlarga ko'rsatib o'tadigan Cobaltimiz 2024 yil ishlab chiqarilgan, tayyor. Metan gaz, поколение metan gazda qo'yilgan, yumshoq balon, 4 dona tozasidan taqilgan. Demeitdan чехол полик larni eng zo'rlaridan qo'yilgan mashinamizda monitor, rollari cruise control, ideal состояние da mashinamiz. Hech qanday расход qilmaysizlar. Ko'rsatib o'taman. Mashinamiz ishlab chiqarilgan yili 2024 yil, bosib o'tgan пробег esa 6000 kilometr. Краска si 100% родной. Aytib o'tganimdek, metan gazda qo'yilgan. Salon holatini kuzatib o'tamiz. O'zlaringiz bir baho berib qo'yasizlar salon turishini. 6203 kilometr yo'l bosgan mashinamiz. Monitorlar установка qilingan. Mana, чехол полик larni zo'rlaridan do'shalgan mashinamizda ideal состояние da. Kuzatishlaringiz mumkin. Kuzov bilan ko'rsangizda hech qanday defekt topmaysizlar, mashinamiz har taraflama ideal состояние da. To'rt yumshoq balon top toza. Bahosi 164 million so'm mashinamiz, aziz yurtdoshlar. Kredit asosida 33 million oldindan to'lov bilan chiqadi. Oylik to'lov 4 million 100 ming so'mdan 5 yil muddati bo'ladi. Bu yerdan 2025 yil ishlab chiqarilgan Cobaltimiz bor. Avtomat коробка, Style Cobaltimiz 3700 kilometr yo'l bosgan. Краска si 100% родной. Zavod holatda turibdi mashinamiz. Metan gazlar установка qilingan, e'tibor qilamiz. O'zini родной balonlarida tayyor holatda mashinamiz. Bahosi 170 million so'm aytilib turadi. Aksiyada 168 million so'mga qo'yildi mashinamiz. 168 million so'm, 2025 yil avtomat Style Cobaltimiz. Metan gazlari tayyor, birinchi nomerlar ham tayyor mashinamiz. Kelaverasiz, aziz yurtdoshlar. Kreditda 33, 35,5 million bilan kreditda chiqadi. Oylik to'lov 4 million 200 ming so'mdan 5 yil muddati bo'ladi. Kuzatishlaringiz mumkin. Mashinamizda evakorpoliklar to'shalgan, 3778 kilometr yo'l bosgan mashinamiz o'zini родной чехол larida turibdi. Tayyor holatda. Ideal состояние da ko'rib o'tamiz. Kuzov ham tayyor. Do'stlar, Cobalt avtomobillarimiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarimizni ham ko'rib, kuzatib borishlaringizni so'rab qolamiz. Hammalaringizni kutamiz. Bag'at aka uka avtosavdo jamoasi 24/7 xizmatingizda. Kelaverasizlar, kutib qolamiz. Pastda nomer qo'yamiz, bizlar bilan bog'lanib aloqa chiqib kelishlaringiz uchun. Rahmat oxirigacha kuzatib borganlaringizga.